Quyoshli qizil sahroda mayin shamol esib turgan paytda kichkina Kip ismli kenguru yaltirab turgan oltin u oz sakrash tovushini juda yaxshi ko'rardi. Boing, boing, boing. Bu tovush issiq havoda jaranglab, xuddi quvnoq musiqa kabi. Kip to'xtab, katta qiziquvchan ko'zlarini atrofga tikdi. Qoyalarning orasida nimadir yaltirab harakatlanayotgan edi. U yuragi hayajondan tez urib, yaqinroq sakradi. Bu nima bo'lishi mumkin deb o'yladi. Voy, dedi u sekin pichirlab. Bu qizil yaltirab turgan narsa nima ekan o'zi? Bu ikkita tosh orasiga tiqilib qolgan qizil shar edi. Quyosh nuri ostida xuddi olmosdek porlab turardi. Kip uni ehtiyotkorlik bilan yechib oldi va ko'tarib ushladi. Shar yumshoq shamolda sakrab turganida u kulib yubordi. "Salom, mening uchuvchi do'stim", dedi u mehr bilan jilmayib. "Keling, qanchalik baland ucha olishimizni ko'ramiz", dedi Kip hayajon bilan, ko'zlari charaqlab. U sakradi va shar uni yer yuzidan asta-sekin ko'tardi. "Voy-ho, men uchayapman", deb quvonch bilan baqirdi Kip. Shamol uning quloqlarini o'ynatib, sovuq mehr bilan yuzini silab o'tdi. U ko'tarilardi, balandroq, yana balandroq, ilgari hech uchmagancha. Kip quyoshga qo'l siltadi, tepadan dunyoni kulib tomosha qildi. U dumini ishlatib osmonga rang-barang chiziqlar chizayotganini tasavvur qildi. Shar esa quyosh nuri ichida sehrli nur sochib, xuddi orzudek yaltirab turardi. Pastda dunyo juda kichik tuyulardi, ammo Kipning yuragi ulkan, yorqin va gururga to'la edi. To'satdan kuchli shamol esib qoldi. Kip ipni mahkam ushlab oldi, shar esa tobora kuchliroq tortardi. "Yo'q", deb baqirdi u ip panjalaridan sirgalib ketayotganda. Qizil shar osmonga yanada yuqoriga, yanada olisga uchib ketdi. Kip unga uzoq tikilib qoldi, so'ng muloyim tabassum bilan qo'l siltadi. "Sen uchish uchun yaratilgansan", dedi u pichirlab, yuragi iliqlikka to'lib. Iliq shamol uning junlarini silab o'tdi, xuddi xayrlashuv quchog'idek. Quyosh botayotgan paytda osmon qizil, toq sariq va oltin tuslarga bo'yaldi, xuddi o'g'li sharidek. "Sen osmonga rang berding, shundaymi?" dedi Kip yuragi gurur bilan to'lib. Yulduzlar birin-ketin chaqnay boshladi. Kip esa yana bir quvonchli sakrash qildi. U osmonga boqdi, yuragi faxr, tinchlik va orzular bilan to'ldi. Kip yulduzlar ostida uyga sakrab ketdi. Orzulari uni har qachongidan ham balandroq ko'tardi.